fazadan so'ng metafaza boshlanadi demak profazadan so'ng metafaza boshlanadi metafazada mana shu hujayra davom etadi metafaza bosqichida ana endi bo'linish urchug'i hosil qilishda qatnashadigan hujayra markazi

to'qqizta jarayon amalga oshadi xromosomalarning spirallashishi davom etadi xromosomalar eng kalta va uyg'on holatga o'tadi xromosomalar ekvator tekisligi tomon harakatlana boshlaydi xromosomalar qutblardan bir xil masofa ya'ni ekvator tekisligida bir tekis joylashadi xromosomalar orasidagi masofa bir xil bo'ladi xromosoma sentromerlari qat'iy qonuniyat asosida ekvator tekisligida bir xil holatda joylashadi har bir xromosomaning xromatidlari bir biridan yetarli faqat birlamchi belbog' birikkan bo'ladi bo'linish urchug'i to'liq shakllanadi har bir xromosoma o'z sentromerasi bilan bittadan bo'linish urchog'iga birikadi e'tibor bergan bo'lsangiz faqat xromosoma haqida gap gapirildi ozir hujayrada masalan odam hujayrasi deydigan bo'lsak qirq oltita xromosoma bo'ladigan bo'lsa u pla betartib eda bittasi bu yerda bittasi bu yerda ular hammasi spirallanishda davom etib etgan holda ekvator tomon harakatlanadi mana bu yerda ekvator deydigan bo'lsak ekvatorga yig'iladi yakunda yakunda ekvator tekisligida yig'iladi mana eng kuchli spirallashgan holatga kelib ke, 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 ke. bo'linish urchug'ining shakllanishi to'liq tugallanadi deganiga bu bo'lish urchug'i shakllanishi davom etayotganda bo'linish urchug'ining shakllanishi to'liq yakunlanadi tugallanadi va har bir mana bu sentromera bo'lsin har bir xromosoma o'z sentromerasi yordamida bittadan bo'linish urchug'iga birikadi bizda hozir nechta xromosoma bor ikkita lekin har bir xromosoma ikkita xromatidadan tashkil topgan bir biriga yopishib joylashgan e, dnk larni biz xromatidi deymiz ya'ni o'zida e, ikki barobar ko'p dnk saqlovchi xromosomadagi e, har bir dnk bo'lagini biz xromatida deb nomlaymiz aynan metafaza bosqichida har bir xromosoma o'z sentromerasi yordamida bittadan bo'linish urchug'iga birikadi mana mana bu xromosoma o'zi mustaqil bitta edi bu bitta bo'la oladi bemalol lekin hozir ikkalasi sentromer yordamida bog'langanligi uchun bitta xromosoma ikkalasi ikkalasi ham chunki nusxa bir biriga lekin ikki xromatidali bitta xromosoma bu ham xuddi shunday mana bo'lish o'z sentromerasi yordamida bog'lanadi mana shu joyda metafaza yakunlanadi demak metafazada bo'ladigan jarayonlarni birma bir yozib qo'yamiz ho'p xromosomalar spirala davom etadi xromosomalar spirallashishi davom etadi keyingisi xromosomalar eng kalta va yog'on holatga o'tadi xromosomalar ekvator tekisligi tomon harakatlana boshlaydi xromosomalar qutblardan bir xil masofada ya'ni ekvator tekisligida bir xil joylashadi qisqartirib tə yozyapman chunki matnni o'zim izohlab yozyapman xromosomalar orasidagi masofa bir xil bo'ladi keyingisi xromosoma sentromeralari ekvator tekisligida joylashadi mana bu xromosoma sentromerasi nechta xromosoma bo'lsa hammasining sentromerasi bitta markazda joylashadi keyingisi demak xromosomaning xromatidalari itarilib faqat birlamchi belbog' orqali birikkan bo'ladi mana xromosomaning xromatidalari bir biridan itarilib turibdi faqat sentromerasi orqali bog'langan bog'langan holatda bo'ladi bo'linish urchug'i to'liq shakllanadi yakunda har bir xromosoma o'z usb... bittadan sentramerasiga birikadi e bittadan bo'linish urchug'iga birikadi mana shu jarayonlar natijasida metafaza ham yakuniga yetadi metafazadan so'ng anafaza bosqichi boshlanadi